Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, azizlar. Mana shu ikki etajli uyga hozir обой jarayonlarni boshlaganmiz. Ko'p aka ukalarimiz so'rashdi. Shu обзор ni qiling deb, nasib bo'lsa hozir mana shu uyni размер lari haqida barchasini batafsil aytib o'tamiz nasib bo'lsa. Kim niyat qilgan bo'lsa, bitta layk bosib fikrlarni kutib qolamiz. Hammaga nasib qilsa, o'zimni ham havasim ketdi to'g'risi. Hali bular o'sha proyektli odam nima deydi, ko'ngli o'tirmaydi, lekin yoqdi menga. Sabablarini hozir bitta-bitta kirib, nasib bo'lsa обзор ni qilamiz. Mana bu remontrlarni ham o'zimizni Oybekjon ustamiz qo'yishgan. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatishadi. O'sha Rim kolonna qo'yish xizmati bor va o'sha qoliplar ham sotuvda bor, mavjud hozirgi paytda. 20 may 2025-yil bugun sanamiz. Hozir крыша si qolgan, qolgan hamma jarayonlar bitgan. Batafsil bitta-bitta ko'rsatamiz. O'chir, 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 o'chir. Azizlar, hozir darvozaxonamiz 10 40 ga 9 30 ekan. Juda ham katta tashlangan, haqiqatda chiroyli. Sababi qanday tadbirlar o'tkazaman desa ham, masalan, joylar mavjud. Bu yerda mana hozir plitalar bosilgan. Mana batafsil hozir keyingi etajlarni ham ko'rsatamiz. Usta akalarimiz mana ijod qilishyapti. Hammaga nasib qilsa, niyat qilganlar bitta layk bosib qo'yamiz. Fikrlarni o'sha kommentariyada yozib yuborasizlar bemalol. 10 40 ga 9 30lik darvozaxona qilingan mana. Hozir tepa qavatlarni ham ko'rsataman. Ko'p kishi so'rashdi. O'sha обзор ni qiling deb. Hozir tepa qavatlarni ko'rsatamiz. Zinalar qilingan. Bu yerda ish jarayoni davom etyapti mana. Shogird Toprak turib ketdi. Zinadan chiqamiz. Ikkinchi etajga hozir размер larni batafsil aytamiz. Juda ham chiroyli tashlangan, haqiqatda proyekt juda ham yoqdi men o'zimga ham. 5,5 ga 3,30, eni 3,30 qilingan, xonalar hammasi o'sha eni bir xil qilib, mana shu paltara g'ishtdan qilingan. Mana bir санузел imiz va bu ham 5,5 ga 3,30lik xonamiz. Mana bu 9,30 ga 3,20lik o'sha zalimiz. Katta kirib, shu xonalar bo'linib ketadi. Mana bu yer bittasi mehmonxona bo'lar ekan, bittasi детский xonadek bo'lar ekan. Mana bu yerdan bo'linadi mana. Mana bu yoqda eshik qo'yilgan, kiriladi. Bu yoq bo'lingandan keyin bu yoq alohida mehmonxona bo'ladi. Bu ko'cha tomon, ko'cha qismi, bu hovli tomon. Azizlar, niyat qilganlar bitta layk bosib qo'yamiz, fikrlarni kutamiz. Usta akamiz ko'p yillik o'sha professional poxsachi ustamiz, xonadonlari. Biz ham shu yerga ishlayapmiz. Qo'llar dard ko'rmasin, juda ham ko'p yildan beri taniymiz. Haqiqatda el xizmatida yurgan bir halol kasb egasi akamiz. Mana shunday imoratlar qurishgan. Hammaga nasib qilsin. Juda ham havas qildim. Addi shu yurakdan juda ham yoqdi. Nasib bo'lsa, o'sha nima deydi, niyatlarimiz ijobat bo'lsin hammamizni. Baho berasizlar mana. Mana bu yerga to'liq stiksiz o'sha profillik temir qo'yilgan ekan, bolor qo'yishmagan. Mana yog'ochlar ham kelgan, lekin yog'och qo'ymay аккуратно ishlangan. Mana qaranglar, размер bilan ustlari o'sha qog'ozlar tashlab shuvoqlari bo'lgan. Крыша, ya'ni shipir yopishga tayyor qilib qo'yilgan. Hammasi joy-joyi аккуратно qilingan. Usta akamiz o'zlari qilishgan. Shu g'ishtlarni ham terishgan, regl kolonnalar qo'yilgan, mana tomlar yopishi. Biz малярка siga keldik, nasib bo'lsa o'sha штукатурка под маяк yoki жилка ga urib beriladi. Yaqinda jarayonlarni ham ko'rsatamiz, kuzatib boringlar. Mana bu yerimiz mana o'sha katta zaldan chiqish joyi qilingan mana bu yer, mana bu yer ham аккуратно chiroyli qilib yopilgan tepa qismi. Va bu yerimiz mana как balkonda o'sha balkon qiling, chiqib bir toza havoda maza qilib, juda ham keng qilingan haqiqatda. 5 metrlar bu adashmasam, bir 2,5 ga 5 metr joy bor mana. Mana bu yerdan kiriladi. Hammasi joy-joyiga qilingan. Ish yana shunday bo'lsa, odamga yoqadi. Qancha ko'p ko'rsa, juda ham akkuratно ishlangan, toza nolga olingan. Qaranglar, tag qismini. Millimetr ham adashilmagan, absolyut. Mana bu lekin bitta uzun qo'yilgan ekan, stiksiz mana. Mana shu uchta uyga o'tib ketgan mana. Profildan, shu temirlardan keyin to'liq kraska bo'lgan ekan, ikkitasi kraskasi qolgan ekan, lekin qolgan hammasini to'liq o'sha zanglamasligi, keyin muammo bo'lmasligi uchun kraska qilib chiqishgan ekan, to'liq hammasini. Mana bu yer ham как balkonda qilingan. Hozir ish jarayonidan biz malyarkasiga keldik. O'sha jarayonlar ishlayapmiz. Yaqin kunlarda shkaturkalarni ham ko'rsatamiz nasib bo'lsa. Shu xonadonimiz Qashqadaryo viloyati Kasb tumanida joylashgan. Sentrda joylashgan. Hammaga nasib qilsin, от души, lekin realni havas qildim. Juda ham yoqdi proyekti, bir chiroyli qilingan. Darvozaxonalar katta, keng. Masalan, vaqt ko'p ketsa ham сразу birdan ko'tarmay yoki xomga shu endi oldin poxsa boshqa bo'lgan, imkoniyatga qarab qilinadi baribir, lekin sekin-sekin mana shunday qursa надежный bo'ladi, baquvvat bo'ladi. Endi xomg'isht variantlar ham bor. Pishiq g'ishtni xomini ham tersa bo'ladi. Baribir o'sha tabiatni ham hisob kitob qilish kerak. Masalan, o'sha kirshasini yopolmay qoldingiz yo mana shunday g'isht terib ustki qismini shuvoqlarni qilolmay qoldingiz. O'sha nima deydi, yomg'ir, qor hech qanday muammo bo'lmaydi. Mana bunday regllarni qo'yib qo'yilsa g'ishtni o'zi ham turaveradi. 5 yil, 6 yil. Masalan, yig'inib birdan qilaman desa ham, keyin yo sekin-sekin qilaman desa ham. Hammaga nasib qilsin, niyat qilganlar bitta like bosamiz. Elektrichествоsi ham nasib bo'lsa mana o'tyapti. Kuzatib boringlar, juda ham chiroyli qilingan proyektlar, ustobon o'zlari o'sha chizmalarni qilib o'zlari qilganlar. To'liq plita bosilgan. 2 bilan 1 etajni o'rtasida mana plitalar qilingan. Tepa qismi mana profil qo'yilgan. Hammaga rahmat bizni kuzatganlarga. Mana obzor qilingan ishni qo'ldan kelgancha obzor qildik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat barchaga. Yo'qlar bitgandan to'liq keyin terazalar bo'ladi. Mana oynalar bo'ladi, akvalar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.